Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana ko'rib turibsizlar, Moskva shahridan прямой reyslarimiz Toshkent shahriga, avtovokzal Kotelnikidan прямой Toshkent shahriga. Aziz yurtdoshlar, qonuniy reyslarda ketmoqchi bo'lsalaring, ekranda ishonchli nomerlar, bemalol bexijolat telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, bu avtobuslarimiz, mana ko'rib turibsizlar, to'g'ri bo'lmasa o'z vaqtida jo'nab ketadi. Bu рейсовый qonuniy avtobuslar. Avtobuslar yaxshimi, akalar? Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Qashqadaryodan. O'z vaqtida ketyaptimi aytilgan vaqtda? Ortiqcha pul mul olingan yo'qmi? Shikoyatlar yo'qmi? Yurtdoshlarga tavsiya qilasizmi? Oq yo'l. Bilet olganmiz. Gap yo'q. Bilet bo'yicha. To'lsa to'lmasa mana ketyapsizlar. Gap yo'q, oq yo'l. Yaxshi yetib oling, aka. Как автобус? Хорошо? Советуете людям? Конечно. Все отлично. Автобус. С какой вокзала едете? Котельники. С Котельники, да? Откуда сами? Сами. Ташкент. Ташкент. Хорошей вам дороги. Hammalaringga oq yo'l. Счастливо пути. Tanlovda adashmasdan bemalol bexijolat telefon qilib kelishlaring mumkin. Ekranda.